Alsa Muso tekstil asoschisi Hoshimov Soyibjon bo'laman. Sohan shu tekstil sohasi. Murskoy sportivkalar chiqaramiz, shu sport kiyim, erkaklar kiyimini chiqaramiz. Men ismim Ismoiljon, familiyam Usmonov. Oyoq kiyim ishlab chiqarish bilan shug'ullanaman, Farg'onada. Ussalaman, tabrikas. Mening ismim Turdaliyev Abdulvosit, Qo'qon shahridanman. Top Metal Tunikasev korxonasining rahbariman. Faoliyatimiz Profnasev, Tunikabond va Tunika barcha tunika mahsulotlarini ishlab chiqarish. Mening ismim Xusanov Bunyodbek, Farg'ona shahridanman. Faoliyatim IT va dasturlash, ya'ni tadbirkorlarga IT xizmatlarini ko'rsatamiz. Masalan, Facebooklarda, Instagramda, ijtimoiy tarmoqlarda SMM xizmatlari, veb-saytlar, raqamli marketing xizmatlarini ko'rsatamiz. Bundan tashqari, avtomatlashtirish, CRM sistemalari shunga o'xshagan programmalarni ishlab chiqaramiz. Bizda oliqlar juda ko'p edi. Najot shunday deb bildik, endi o'qishda bilimimiz yetmaganligi uchun to'xtab qoldik. Keyin ancha qarzga kirib qoldik, 60 ming dollar qarzga kirib qolgan edik. Mana bir oydan o'tdi o'qishimizga. Shularni ishonamizda qo'llab boshqa qildik. Keyin shu qarzdorlarga telefon qildik. Bo'sh joylarimizga odamlar qo'ydik. Allohga shukr, mana 39 ming qoldi qarzimiz. Sekin-sekin uzilyapti, boshqa bo'lyapti. Bilmagan joylarimiz, ketib qolgan klientlar ko'paygan bizda. Ketib qolgan kelinlar bilan ishlayapmiz, yana qaytaryapmiz. Qo'shimcha zakazlar olyapti. Allohga shukr, ancha yuryapti ishlarimiz. Bizda xodimlarni boshqarishda muammolar bor, klientlar bilan suhbatlashishda. Shu narsalar mana olib keldi o'qishga. Ancha yaxshi narsalar olyapman, xursandman. Ustozga rahmat. Coachingda birinchi o'rinda ishimizdagi bardaklik va rahbar sifatida o'zimizni ishimiz bilmasligimiz. Ustozimiz aytganlaridek, biznesda ichida rahbar qiluvchi ishlarni emas, balki xodimlar qilayotgan ishlarda o'zimiz qilib turganimiz. Birinchi o'rinda shularni aytishgandan keyin internetda ko'rib, rahbar aslida nima ishlar qiladi deganidan keyin o'ylab chiqib o'zimiz ustimizda bizni maqbul o'zi degandan keyin o'qishga kelishimiz sabab bo'ldi. Coachingda kompaniyani yanada o'stirish, bilimlarini oshirish, bundan tashqari yaxshi jamoa tuzish, tadbirkorlar bilan tanishish, shunga o'xshagan narsalar bilan borish. Ishchilar bilan ishlashni o'rgandingiz asosiy. Klientlar bilan gaplashishni o'rgandingiz. Tashkil tuzilmalar juda ko'p narsalar bilan reklama xizmatlarini o'rgandik, reklamalar berdik. Eng muhimi vaqt boshqarishni o'rgandik. Agar mana seximizda 1 soat yo'q bo'lsa, bizda 3 ta seximiz bor, Andijonda, Farg'onada, Marg'ilonda. 1 soat yo'q bo'lib qolsa, agar hamma vayron bo'lib ketardi. Hozir mana bir hafta o'qishlarda o'qib kelyapman. Safarlarga chiqyapmiz, bemalol vaqt bo'lyapti. Ishni topshirishni bildik, taqsimlashni bildik, Allohga shukr ancha. Xodimlarni boshqarishda ancha natijaga erishdim. Klientlar bilan ham, keyin reklama berish, shularni yo'lga qo'ydim. Endi mana 5 ta dars o'tgan bo'lsa, 5 ta darsda o'zi ishxonamizni 50%dan ko'proq o'zgartirdik. Kerak bo'lsa xodimlarimizni, shoh chiqqan xodimlarni, ichadi o'sha xodimlarni to'g'riladik va sotuv marketing bo'limlarimiz tashkil etib, HR bo'limlari shunga o'xshash har bitta bo'limni tashkil etdik. Bardak ishxonani nima desa bo'ladi? Tartibga solishga harakat qilyapmiz, xolos. Birinchi darsimizda maqsad qo'yish bo'ldi. Oldimizga maqsad qo'ydik, ya'ni bir nuqtani belgilab oldik. 2 oy davomida bir nuqtaga erishish uchun hozirgi kunda ishlar boshlangan. Keyingi darslarimizda kompaniyani tashkil etish tuzilmasi, o'rta tuzilmasini tuzishni o'rganyapmiz. Bundan tashqari xodimlar bilan ishlash, shunga o'xshagan bilimlarni oldik. Kimoqchi bo'lganlarga o'qish kerak ekan, yana ham rivojlanar ekan. Xato qilmasdan oldin o'qishlari kerak ekan. Biz xato qilib bo'lib keyin o'qidik. Ko'pchilik aytadi bizga o'qa desa, men o'zim o'rgatib qo'yaman. Biz anchuncha dars berib qo'yaman deb ana qilardik. Bizda shuna bo'ldi, mana bilgan joyimizgacha bordik. Oldimizda devor bo'lib qoldi, o'tishga imkon bo'lmadi. Joyimizda yugurib turaverdik. Keyin mana mana shu o'qishlarda o'qidik. Mana shu devorni buzib o'tishga harakat qildik, mana o'tdik. Bag'iga tezlashib ketdi. Ustoz Ibrohim Gulyamovni darslariga kelishlarini tavsiya qilaman. Juda ham ko'p bilimlar olishadi. 2 oy davomida 14 ta dars beriladi.
bu derslar davomida juda ham katta bilimlar olish mumkin. Har bir O'zbekistondagi biznes egasiga birinchi o'rinda Ibrohim Gulyanovni o'qishlardan boshlashni tavsiya etamiz. Chunki o'zimiz mana bir oydan beri o'qib, hali yana bir oy turibdi, lekin bir oy o'zida qanaqa natijaga erishsa bo'ladi, nima ayiblarimiz bildik, kelajakda yana yangi katta maqsadlar qo'yishga erishdik. Kelmoqchi bo'lganlarga tavsiyam 100%. Chunki o'zim bir 15 ta odamni jalb qilib qo'ydim, chunki ular qiziqishdi. Ularni yozdirdim, xudo xolasa kelishadi. Ular kelmasa klientini yo'qotadi, xodimlarni boshqara olmaydi va ishini susaytirib oladi.